Assalamu alaikum aziz dostlar. Ona bu Afganistan'da Volbatar kaptı dedik ki. Bana ki iş değil adı Afganistan'da. Bro da. Assalamu alaikum aziz dinleyiciler, aziz abunacılar. Bana hazır asır namazını okup hazır keliyamız masjiddan Kudaya şükür. Sağ salamat özüyle yakışmasın ve aile azalarından bakın için. Aziz teletomaşabın dostlar, canlı efirde, efirge çıkışta maksat, bana hazır Afganistan'da vaba keseli, vaba keseli tarikat diken bana şimdi nimaları bor, keyin mana zilzila bo'ldi Afg'onistonda yana. Shu haqida birozgina ma'lumot berib o'tmoqchi edik. Mana do'stlarim kelyapti. Assalomu alaykum hamma do'stlarga, yangi kelib qo'shilganlarga. Xullas, bu odam aytyapti, Afg'onistonda hech qanday vahimali bobo kasal ketgan yo'q, o'latdi qilib, hamma o'lib ketayotgan yo'q. Biz janubiy nimalarda ikkita tarqa bitta ikkita odam kasal bo'lgan. Unaqa emas. Unaqa bir xavfli nima yo'q, epidemiya yo'q. Xavfli bir. Xavf yo'q, katta xavf yo'q unaqa. Ular tarqa nima qilib? U g'arbni mana nimasida vahimasida musulmonlar ham ayniqsa O'zbekistonni boyaki nimalar muxolifatchilari boshqa vahima qoladi. Afg'onistonda voboda o tarqasi nima? Agar demokrat bo'lsa, vobo tarqamay qolaychi edim. U qiziq-qiziq gapir. U voki odamlar aldash, manaki Afg'onistonda shunday odamlar qirilib ketyapti islom bilan yashagan uchun. Dimoqchida endi misolchi islom morati Afg'onistonda islom. Qanday bir xavf, katta xavf yo'q. Yaxshi. Aytilyapti mana aka. Bobo tarqagan taqdirda ham bular musulmon. Bobo bilan o'lsa, bobo tarqamasin, oloyini bobo tarqamasin kasalliklarni Alloh o'zi asradi. Lekin shahid ketgan hisobi deysha. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu gap.